Bo'ldi, bo'ldi aka, o'chiravering. Hashagingizni ko'raylikchi aka. Ko'ring, bemalol. Mana hozirgi chiqargan xashaklarimiz aka. Mana bu makka. Tagida somon bormidi? Mana somon. Mana somonni maydaligi. Qisqacha aka, drabilka haqida ma'lumot yoki bir Birga moshina ekan. Ha, somonni mayda qilishadi, makkani ham umuman tushib mayda qilib tashlabdi. Asosiy u ozuqa mayda bo'ladi. Buni bor bakini yeydi, buni suv qoladi. Hozir bu mayda mayda. Umuman narsa qolmaydi, muzib qolmaydi. Bu qayer aka, To'ytepami? Nura. Bu O'rta rayoni, Cho'z Kirov. Rahmat aka. Xizmat bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar pastdagi nomerlarga.